الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم أهل الإسلام أهل إيمان عزيز مؤمن مسلمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوش geldiler الله كحمد بوسن يرتكن ربمزگه شكرانلرمز بوسن Mana Allohim nasib qilgan Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tavallud topgan oylar Rabiul Avval oyini yana bir juma kunlarga yetib keldik. Allohim tabarak va taolo sizga bizga berayotgan bu kunlarini, sizga bizga berayotgan bu ne'matlarini Allohim ziyoda etsin. Allohim butun yurtimizdagi holatlarini bu Allohim tabarak va taoloni berayotgan ne'matlarini Allohim bizga Men etip koymagin, tohtatıp koymagin. Bunun şükrünü ada etip, özünge hamd eytişini berçege nasip etkin. Bir az yine dinçlikimiz büzülüp kosa, adam bezavda vok boladı. Keşkırın tünnü kak yerimde bir müşik mi, küçük mi, bir köçeden vavullap mı, ya tamdan bir müşik ötüp geçse mi, adam bezavda boladı. Braderler, devletlerge bomba çüşü yaptı. Tunov kuni bu portlash bo'lib qolib, yong'in bo'lib qolib, hamma yoqda gap-so'z bo'lgan, boshqa bo'lgan. Ey Allohim, tinchligimizni bergin, bardavom etgin. Bunga shukr keltirishni barchaga nasib etgin. Soniyan Hazrat Payg'ambarimizga, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga durud va salovat va salomlarimiz bo'lsin. Muhtaram azizlar, Zamonga qarab, zamonani ketishiga qarab, insoniyatni yo'rig'iga qarab, insoniyatni tafakkuri ongiga qarab, mavizalar ham shunga yarasha bo'lib boradi. Balki bugungi kundagi mavizamiz yosh kattalarimizga uncha tushmas, lekin yoshlarga hozirgi zamonida yashayotgan shu hayot bilan qovrilayotgan inson uchun nihoyatda muhim bo'lgan odoblardan bittasi İctimai tarmaqlardagi odoblar haqida ma'lumotlar kelgan. İctimai tarmaqlardagi odoblar haqidagi ma'lumotlar kelgan. Mana shundan inshaalloh bugun sohbat bo'ladi. Allohim bundoq dolzarb mavzularni yuborayotgan ulamolarimizni dunyo va oxiratini obod etgin. Bismillahirrohmanirrohim. Muhtaram jamoat, kundan kunga axborot tizimlari rivojlanib internet tarmog'i orqali ma'lumot olish imkoniyatlari kengayib bormoqda. Bunda axborotlarni ishonchli manbalardan olish va to'g'ri tahlil qila olish ham juda muhimdir. Hamma yoq axborot, hamma yoq axborot, hamma yoq ma'lumot. O'ylab ko'ring, axir hamma ma'lumot to'g'rimi? Şu ahbaratlarının içindeki işançlı manbalardan alınışı cüda muhumdur. İctimai termaklardan faydalanış günümüzün red etip bulmaydıken zaruriyeti geylengen. Hacıbalarımız zamanlarda, yaşkettelerimiz zamanlarda bu narsalar yoktu. Şimdi bizi zamanga gelip, bizi vaktge gelip, bizni davrga kelib mana shu ahvol. Bu siz bo'lmaydi. Internet tarmog'ida tarmog'iga ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy, tarbiyaviy va ilmiy salohiyatlarga katta ehtiyoj bor. Har bir vositaning yaxshi va yomon tomonlari bor. Undan foyda va zararlar har bir kishini to'g'ri undagi foyda va zararlarni har bir kishi to'g'ri anglab yetishi darkordir. Nima qilaylik endi? Zamonga qarab yashaymiz. Aytardiki, zamon senga boqmasa, sen zamonga boq. Zamon senga qaramayotgan bo'lsa, sen zamonga qara. Birodarlar, dinimizda ham shundoq. Dinimizda mana shu zamonani texnologiyalari, zamonani taraqqiyoti, zamonani ijtimoiy holati mana shu insoniyat bilan birga yashashga majburmiz.
La rahbaniyete fil islam. İslam'da rahbaniylik yok. Abba bu internet tarqab ketti. Hamma yog'i internet bo'lib ketti. Men bu yerda yasholmayman deb g'orga kirib ketish yok. Yashaymiz endi. Demak, bizning eng muhim vazifamiz internetdan yomon maqsadda foydalanayotgan insonlarga, ayniqsa yosh avlodga to'g'ri yo'lni ko'rsatish, uning yomon oqibatlaridan ogohlantirishdir. Boshqa tomondan esa ijtimoiy tarmoqlarda milliy diniy qadriyatlarimizga zid narsalarni targ'ib qilayotgan shaxslar ta'sirga tushmaslik yo'llarini o'rgatishdir. Kattani kattaligini vazifasi ham shundadir. Yosh katta odam hamma narsani to'g'ri tushuntirib boradi. Bolam bu bunaqa, bolam bu bunaqa, bolam bu to'g'ri, bu bolam noto'g'ri deb tushuntirib boradi. Shuni qatorida yosh kattalar mana shu narsaga e'tibor berishga majburmiz. Zira Alloh taborak va taolo oyatida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. فذكر بالقرآن من يخاف ووعيد بس اشبو قرآن بلن منين تهديدم دن قرق دغن كشلرغا نصيحت قلين البتة الله تبارك وتعالى دن قرقوچلر بار وشن قطار دا قرقمي دغنلر بار قرآن دا ايتيبت كي من دن قرق دغنلرغا منشو قرآن بلن تهديد اتين يعني قرآن بلن اولرغا چنترين Tahdid degani hududlang degani, chegaralang degani. Birodarlar, shariat shunaqa bir mukammal narsa ekanki, hayron qolasiz. Hamma tomoni bir ilohiy ta'limotdan iborat ekanligi shundoq ko'rinib turadi. Nima masalani ko'taring, hammasiga o'zini javobi bor, o'zini yechimi bor. O'shalarni o'rgating insoniyatga. Shunga ko'ra internetdan foydalanayotgan har bir kishi to'liq foydalana olishi uchun dinimizda ko'rsatmalar quyidagi odoblarga rioya qilinishi kerak bo'ladi. Mo'min musulmon bo'lgandan keyin internetni ichida ham mo'min musulmon bo'lib turish kerak bo'ladi. Boshqa iloji yo'q. Yuqorida aytilib o'tiribmiz. Shu zamon bilan hamohang yuramiz, shu zamon bilan hamohang yashaymiz. Birinchisi niyatni yaxshi qilish. Ikkinchisi internetdan kirishdan avval umrni qadrini yodga olish. O'zi nima qilyapman? Bunga bundan menga nima kerak o'zi bundan? Menga nima zarur? Oldi sotdi zarurmi bundan? Yoki mahsulotimni sotish zarurmi? Nima kerak o'zi menga? Yana ikkinchi savol keladi. Agar menga hech narsa kerak bo'lmasa, betta nima qilaman? Internetdan olinadigan va tarqatiladigan barcha ma'lumotlar shariatimiz ruxsat bergan narsalar bo'lishiga e'tibor qaratish kerak. Hamma narsaga aralashib ketib bo'lmaydi. Dunyoda qancha fitnalar bor, qancha fasodlar bor. Bolalar internetdan foydalanganda ularni hech ham qarovsiz qoldirmaslik kerak bo'ladi. Qancha fasod narsa bor internetda. Bolani hozir internet bilan xoli qo'yib bo'ladimi, o'ylab ko'ring. Internetdagi o'zaro aloqalarda musulmon kishi o'ziga taqvo, yaxshi gumon bag'ri kenglik va chiroyli xulqni lozim tutish kerak bo'ladi. Internetda ge masalalarga hamma o'zini fikrini yozib yotibdi. Fikrini yozgani bir gap, lekin haqorat qiladi bir-birini. Onangni, otangni, andog'mandog' uni tanimaydi u bechorani, u ham buni tanimaydi. Yozaveradi, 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 ya tavba. Birodarlar, dinimizda birovni haqorat qilinmaydi, mumkin emas. Dinimizda
birovni haqorat qilish mumkin emas. Birov xato qilsa uni ustidan kulish ham mumkin emas. Nima endi xato ko'p bu anda to'g'ri xato. Allohim oyatida aytadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويل لكل همزة لمزة هر بر آدملرنی üstidan kulgan آدملرنی üstidan kulgan وای insoniyatni ham uni üstidan kulishga targ'ib etib hamza deydim deb qoshini bunday anaq qiladi. İşara qiladi ikkinchisiga. Masalan, bir odam kovushini noto'g'ri kiyib olgan bo'ladi-yu, uni bu ko'rib qoladi. Ay, ko'rding, o'tib ketaver. Yo'q, ikkinchi odamni e'tiborini tushirmoqchi. Deb qoshini bunday targ'ib qiladi. Qara anunga deydi. Qur'onda o'shani la'natlagan, o'sha insonlarni la'natlagan. Vaylul likulli humazatil lumaza degan. Odamni ustidan kuladigan odamlarni ustidan kulishga targ'ib etadigan barchasiga Allohning la'nati bo'lsin, vayli bo'lsin degan. Birodarlar, bu internetda birovni so'kib yotibdi, haqorat qilib yotibdi. Mutlaq bo'lmaydi. To'g'ri kelmaydi dinimizga. İnternet orqalik o'zga jins vakillari bilan aloqa qilishda nomahramlik masalasiga juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Hayotda, turmushda begona erkak, begona ayol degan masala bor-ku. Turmushda, hayotda begona erkak, begona ayol degan masala bor-ku. Internetda qanaqa bo'ladi? U ham shu masala shetda turadi. O qatan bilasiz yozayotgan odam u ayol kishimi, erkak kishimi? Internet orqali o'zaro aloqada yolg'on, uydirma xabarlar, surat, audio, video mahsulotlarni tarqatmaslik. Yolg'ondan Alloh asrasin. Agar yolg'on ozgina yaxshi bo'lsa edi, yolg'on ozgina foydali bo'lsa edi, uni aytilardi. Yo'q, uni teskarisi aytilgan dinimizda. Aytilganki, al-kazzobu la ummati deyilgan. Yolg'onchi meni ummatim emas deganlar. Birodarlar, qanaqa yolg'onchi meni ummatim emas desalar payg'ambarimiz, qanaqa biz yolg'on axborot tarqatamiz? Qanaqa qilib biroq so'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarning ham jiddiy xatarlari yuzaga chiqmoqda. Jumladan ayrim buzg'uncha oqimlarning internetdan o'z g'araz yo'lida keng foydalanayotganligi, yoshlarni o'z domiga tortayotganligi, ayrim saytlarda behayolik va joniga qasd qilish kabi ayanchli illatlarni targ'ib etayotganligi, ba'zi ijtimoiy tarmoqlarda turli fitnalar, buzg'uncha oqimlarga chaqiriqlar, jamiyatni beqaror qiluvchi yolg'on ma'lumotlar berilayotganligini kuzatishimiz mumkin. Bu hamma davlatlarda bor ekan shu holat. Hamma hozirgi yashayotgan o'lkalarda, jamiyatlarda bor ekan shu holat. Bizda ham bor. Har xil gaplar endi hozir buni jumada aytadigan emas uni. Dinimizda, hayotimizda ham xuddi shundoq. Bir yomon narsani aytishda ehtiyot bo'lish kerak, yomon narsani aytishda ehtiyot bo'lish kerak. Birinchidan, yomon narsani aytgan zahotingiz qolgan odamlarni, qolgan insoniyatni shunga diqqatini burib qo'yishingiz mumkin. Nega hayron bo'lasiz? Filmlarda bir o'g'rini, masalan, o'sha bir jamiyatni ga xiyonat qilayotgan insoniyatni tutib oborib qamab, hukm o'qib qamalayotganini ko'rsatmoqchi bo'lsa, lekin uni bitta tomoni bor uni. O'g'irlayotganda qanaqa o'g'irlik qilishni ham o'rgatib qo'yapti u. Nimalardan foydalanish, uni qanaqa amalga oshirish, mana shu yo'llarni ham ta'lim berib qo'yapti. Dinimiz mana shu narsaga qarshi.
Men etten gapirilmasligimizning asosiy sababi shu yerda. Quyida ijtimoiy tarmoqlarning ana shunday harakatlardan eng asosiylarini sanab o'tamiz. Yolg'on va asossiz xabarlarni tarqalishi hozirgi globallashuv davrida eng asosiy muammoga aylangan illatlardan biri yolg'on axborotdir. Ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda turli asossiz ma'lumotlarni tarqatish, turli bo'xtonlar va uydirmalarni urchitish holatlari ko'plab uchramoqda. Bir narsani surati bo'lsa bo'ldi. Hozir shunaqa holatlar borki, bir odamning ovozini, bir odamning suratini tushirib turib, shu odamni xohlagan holat bilan, xohlagan ma'lumotlar bilan o'sha ovozda tarqatish imkoniyatlari yaralibdi. Tavba qildim, bir odamni ko'rasiz, shu gapni aytmagan o'zi. Shuni aytgandek qilib ko'rsatish mumkin holatlari bor ekan. Dahshat-ku bu. Bu tuhmat-ku bu. U odam u umrida ko'rmagan ham, u tushiga kirmagan ham, xohlamagan ham, lekin shu narsani gapirib turibdi internetda. Shuni tashkil qilish mumkin ekan hozir. Ya tavba. Odamlardan eshitgan narsalarni surishtirmay gapiraverish gunoh ekaniga quyidagi hadis ham yaqqol dalil hisoblanadi. Bu borada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Kafa bil mar'i innama an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam rahmat etadilar. Odamni yolg'onchi ekanligiga eshitgan narsasini gapirganligi dalildir. To'g'ri aytadi. Ey domla, buni men gapirmaganman, men shunaqa deb eshitdim. Mana shuni gapiryapsizmi? Siz ham yolg'onchi hisoblanasiz. Hadisda kelyapti. Eshitgan narsani gapirib bo'lmaydi. Ko'rgan narsani gapirib bo'lmaydi. O'zi shunaqa odob bor. Ikkita odam bitta narsani gaplashdimi? Shu ikkovidan bir-biriga ruxsat bo'lmagunicha shu gapni 3-chi, 4-chi odamga aytib bo'lmaydi. Shunaqa qoida bor. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Shuni nech pulga sotasiz? 10 ming so'mga sotaman. Xo'p, sotdi. Ikkovining o'rtasida bo'lyapti. Shu ikkovining roziligisiz 3-chi odamga aytib bo'lmaydi shu holatni. Yo tavba. Dinimizning odobi shu. Kishilarning sha'niga tajovuz qilishning avj olganligi, eng ko'p achinarlisi, ko'pincha tarqatilayotgan yolg'on ma'lumotlar oqibatida insonning obro' va sha'ni toptalmoqda. U qo'shilib ketyapti hammasi. Hammasi o'shani ura-ur, ana-ana, mana-mana, voy baraka topkur, u ham senga o'xshagan mo'min-ku. Uni ham senga o'xshagan farzandlari bor-ku, uni ham senga o'xshagan otasi bor-ku, onasi bor-ku, qavmi qarindoshi bor-ku, uni o'ylayotgani yo'q. Faqat sha'nini toptash, sha'nini toptash. Birodarlar, mo'min odam ikkinchi bir mo'minni toptalayotganda rozi bo'lib turmaydi, mumkin emas u. Qarab tursangiz, bir mo'min ikkinchi bir mo'minni toptayotgan bo'lsa, obro'sini, sha'nini u bilan qo'shilib toptashni aytayotganim yo'qman, o'shanga rozi bo'lib turib bo'lmaydi. O'sha yerda turgan odam o'sha bilan barobar. Ey, nima qilyapsan? Nima deyapsan? Qo'y buni. Nega buni haqorat qilasan? Nega buning sha'nini pastga urasan? Demasangiz, shunaqa demasangiz, o'sha bilan barobarsiz. Shariatimizga ko'ra har bir musulmonning sha'ni va obro'sini to'kish xuddi qonini to'kish yoki molini o'zlashtirish bilan barobardir. Shariatda shunaqa qonun bor. Birovni obro'sini to'kish
birovni shonini pastga urish, uning qonini to'kish bilan barobar qilingan. Esinglardami? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir marta haj qilganlar. O'sha qilgan hajlari umrlaridagi oxirgi haj hisoblangan. Shu hajni otini kitoblarda Hajjatul Vudo deydi. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni vidolashuv hajlari deydi. Shunda shu masalalarni aytganlar. O'ylab ko'ring. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam rahmatan lil olamin dunyodagi eng oxiri keladigan payg'ambardirlar. Bir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni aytayotgan gaplari o'ta muhimdir. Ayniqsa dunyodan o'tishdan oldin aytadigan gaplari o'ta muhimdir. 2. Uchinchisi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari bilib turibdilar uzoq yashamasliklarini. Kitoblarda aytganki, 90 kun oldin payg'ambarlarga oldin kelib aytilar ekan. Ularni vafot etishi haqida xabar bo'lar ekan. Masalan, siz 90 kundan keyin, masalan, siz ketasiz deydigan ma'lumot kelar ekan payg'ambarlarga. Aziz avliyolarga 40 kun oldin aytilar ekan dunyodan o'tishi. O'ziga aytilar ekan. Oddiy mu'min musulmonlarga bir hafta oldin, 3 kun oldin aytilar ekan. Bir eslangda, ibodatlik, itoatlik, hayolik insonlar o'limidan oldin boshqacha bo'lib qoladi, boshqacha gaplarni gapirib qoladi. Bir eslang shuni. Kofirniki, kofirniki. Kelgan paytda bilib qolar ekan. Kalima aytishga ham ulgurmay qolar ekan, tavba qilishga ham ulgurmay qolar ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam olamdan o'tishlarini bilib turibdilar-u, qilayotgan hajlari, oxirgi hajlari-yu, shu ko'rib turgan odamlari oxirgi odamlar bo'lishi mumkin-ku, nimani aytishlari mumkin? Mu'minlar, mu'minlar. Sizlarni ko'rayotganingiz ko'rmaganlarga yetkazib qo'ysin. Mu'minni mu'minga qoni harom dedilar. Qonini to'kib bo'lmaydi mu'min mu'minni. Moli harom dedilar. Moli harom dedilar. Obro'si, sha'nini to'kish harom dedilar. Hammasini bir joyda sanaganlar shuni. Mu'min musulmonlar, odamni obro'sini to'kish, sha'nini toptash, o'ldirish bilan barobar. Shunaqa qabul qilish kerak buni. Agar o'ylamay, netmay shuni qilavergan bo'lsa, demak, iymoni susayib ketgan bo'ladi uni albatta. O'ylamayapti ham, so'ylamayapti ham, qo'shilib ham ketyapti. Yo'q, yo'q, yo'q. Bo'lmaydi, mumkin emas. So'nggi yillarda internet siyosiy kurashlar maydoni turli xil mafkuraviy kurashlarning o'chog'iga aylanib bormoqda. Har qanday to'siq, cheklov va taqiqlarni aylanib o'tishga moslashtirilgan ijtimoiy tarmoqlar bugungi kunda chinakamiga jilovlab bo'lmas kuchga aylanib ketgan. Qanaqa jilovlaydi uni? Internetda turgan narsani qanaqa jilovlaydi uni? Uni iloji yo'q-ku. Buzg'unchi kuchlar ijtimoiy tarmoqlar imkoniyatlaridan keng foydalangan holda odamlarni ayniqsa yoshlarni to'g'ri yo'ldan adashtirish, ularning o'zlarining manfur maqsadlari yo'lida foydalanish, jamiyatda nifoq chiqarish hamda eng achinarlisi urush olovini yoqishga urinishmoqda. Birodarlar, 2010 yillari, 2011 yillari Arab shamoli voqeasi bo'lib o'tdi. Arab bahori, Arab shamoli deb atay boshlashdi buni. Misrda 2 marta qo'zg'alon bo'ldi. Birinchisida Muhammad Husni Muborak degan prezidentini ag'darishdi.
İkincisi de özleri saylab olgan prezidentini ag'darishdi. Endi odamlardan borib bitta so'rang, Misr odamidan yoki mana Libya. Libya'da Muammar Kaddafi o'lgandan keyin, o'ldirilgandan keyin uni holatini bir ko'ring. Odamlardan bitta so'rang. Iroqni odamlardan bitta so'rang. Qanaqa endi mana Iroq hozir qanaqa endi? Libya qanaqa mana revolyutsiya qildinglar, yaxshi bo'lib ketdinglarmi? Ming la'nat aytadi o'sha qilgan ishiga. Bu bizga ibrat bo'lish kerak emasmi? Ming la'nat o'qiydi o'sha ishlariga. Iroqda meni qo'limni chop tashlang degan bir maqola bilan bir odam chiqdi. Nega unaqa qo'limni chop tashlang degan maqola bilan chiqdi desangiz, u Saddam Husaynning haykalini ag'darayotganda birinchi bolta urib bergan ekan. Ming afsusdaman o'sha kunimga deydi. Endi foydasi yo'q, afsus qilasanmi, yig'laysanmi, dod deysanmi? Birodarlar, barqarorlikni ushlab turish, tinchlikni ushlab turish hammamiz uchun zarur emasmi? Otamiz, onamiz uchun zarur emasmi? O'g'il qizimiz uchun zarur emasmi? Mana shu yerda har kuni Xudoni bergan kuni janaza. Allohimni bergan kuni janaza shu yerda. Qarangda, bir odam olamdan o'tsa, yuzlagan, 200lagan, minglagan odam keladi janozaga. Xo'p, janoza o'qildi. Yana yuzlagan, 200lagan, minglagan odam dafnga boradi. Xo'p, bordi. Alloh savob bersin, ajr bersin, hammalarga rahmat. Undan keyin 3 kun ta'ziya bildiradi. Falonchi otangiz o'tibdi, onangiz o'tibdi, ta'ziyamni qabul qiling. O'ylab ko'ring, shuncha odam o'lib ketyapti. Shuncha odam bedarak ketyapti. Ularga kim janoza o'qidi ekan? Kim dafn qildi ekan olib borib? Kim ko'ngil so'rab ta'ziya bildirdi ekan? Voy birodarlar, esalomonni o'lib olish uchun ham tinchlik kerak. Esalomon mo'min musulmonga o'xshab ko'mil olish uchun ham tinchlik kerak. Aslida turli fitnalar uyushtirish, insonlar o'rtasida adovat urug'ini sochish dinimizdagi eng katta jinoyatlardan biri ekanligi ta'kidlangan. Alloh taboraka va taolo Qur'oni Karimda shundoq degan: A'udhu billahi minash shaytonir rajim. والفتنة أكبر من القتل. فتنة إساء قاتل لدنم كتر أغدر. فتنة إساء أولدرش دنم كتر أغدر. فتنة باشلاش أدم أولدرش دن كتر أغ جناح دور. Noto'g'ri fatvo va qarashlarni tarqalishi. Turli oqimlar o'zlarining manfur qarashlarini yoshlar ongiga singdirish uchun yoshlar dindan, diniy ma'rifatdan yaxshi xabardor bo'lmagan kishilarni sof aqidadan og'dirib ketishga, fiqhiy mazhablar borasida noto'g'ri fikr va tushunchalar shakllanishiga sabab bo'lmoqda. Kitobdan qarashimiz kerak bo'ladi biz. Kitobdan ko'rishimiz kerak bo'ladi. O'shanda ham hamma kitobdan emas. Kitobni bunday boshini oching. Uni kim yozgan? Bir. Oxirini oching. Qaysi joyda ruxsat berilgan? O'zbekistondami, Arabistondami, Misrdami, qaysi joyda ruxsat berilgan? Ruxsat berilmagan bir noma'lum kitoblarni hatto o'qib bo'lmaydi. Muhtaram azizlar, bu muammo hali ko'p tarqalar ekan. Bunaqa muammoni ichida ko'p yashar ekanmiz. Hozir vaqtimiz yaqinlab kelyapti. Bu yerda e'lon qilinadigan, duo qilinadigan ishlarimiz bor. Shu joyda xulosa qilishga to'g'ri keladiki, mana shu internet tarmoqlariga kirayotgan yoshlarni bir kuzataylik. Nazoratimizdan chetda qolmasin. O'zimiz ham bir aqlimizni ishlataylik.
internetdagi bor narsaga o'zimiz ham aralashib ketmaylik. Allohim barchaga tavfiq bergin, rusht bergin, hidoyat bergin. Bu va bu kabi masalalarga hali ko'p yondashamiz, ko'p qaytamiz inshaalloh. Bir qancha birodarlarimizdan iltimos bo'lgan, bir qancha birodarlarimiz Allohning baytiga xizmat qilishgan. Domla, shu odamlarni hammani oldida o'qib berib aytishi shartmi? Chunki hammani oldida bo'layotgan qurilishlar, hammani oldida bo'layotgan ijtimoiy ishlarda bizga o'xshagan mas'ullar majbur buni insoniyatga aytib turib, xabarni yetkazib turishga majburmiz. Shuning uchun aytamiz buni. Birodarlar, birov non ko'tarib keladi, birov choy ko'tarib keladi, birov suv ko'tarib keladi. Shuni hammasini qabul qilamiz. Ko'zimizga surtib duo bilan qabul qilishimizga majburmiz. Seniki arzimagan narsa ekan deb bo'lmaydi. Mu'minlar o'sha olib kelayotgan narsasini ixlos bilan olib keladi. Demak, shu narsalarni qabul qilamiz va buni odamlarga e'lon qilib boramiz. Zero mu'minlarning, musulmonlarning ichida gumonlar uyg'onmasin. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu Haybar g'azovatidan keyin Haybar g'azovati vaqtida esinglarda bo'lsa, payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha Banu Qurayza, Banu Qaynuqo degan yahudiylarning katta qabilalari bor edi. Bular payg'ambarimizga musulmonlarga qarshi ish qilib, o'sha paytda katta urush bo'lib, bular hammasi tormor etilgan edi. Shunda 200 ga yaqin oila, 200 ga yaqin oila musulmonlarning qo'liga asirga tushib qoladi. Qarang bo'layotgan ishni. Urushni qoidasiga ko'ra, o'sha zamondagi urushni qoidasiga ko'ra, asir tushgan tomon mag'lub bo'lgan tomonni o'g'il qizlari qul deb qaraladi. Mollari o'rtada bo'lishib olinadi. Bu urushni qoidasi. O'sha paytdagi urushni qoidasi shunaqa bo'lgan. 200 ta oila asirga tushib qoldimi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shularni rahbarini, raisini, oilasini rahbarini qiziga uylanadilar. Keyin nima bo'ladi? Sahobalar: "Ey, payg'ambarimiz bu oilaga kuyov bo'lib qoldilar. Endi bu oilani biz qanaqa qul qilamiz?" deb bo'shatishga majbur bo'ldi 200 ta oilani. O'sha onamiz, payg'ambarimiz uylangan onamiz bilan payg'ambarimiz tashqarida gaplashib tursalar, sahobalar namozga o'tishdi. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham namozga bordilar. Chiqib kelishgandan keyin sahobalarga: "Haligi gaplashib turgan ayol meni ayolim, xotinim edi" dedilar. Shunda sahobalar: "Ya Rasululloh, sizni birov begona ayol bilan gaplashadi deb o'ylamaydi" deyishdi. Shunda Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Shundoq kuya mo'min musulmonni gumondan chiqaring" deb marhamat qildilar. O'sha men begona ayol bilan gaplashib turibman, payg'ambarimiz qaysi ayol bilan gaplashib turgan ekanlar degan gumonda qolib ketmasin deb aytib qo'yibdilar. Rasululloh: "Meni ayolim edi" aytilmoqchiki, mo'minlar, musulmonlar shuncha ish bo'lyapti, shuncha mablag' kelyapti, shuncha narsa sarf bo'lyapti. Uni aytib qo'yishimizning sababi shu. Insoniyat gumondan chiqsin. Insoniyat har xil narsalarni o'ylamasin. Alloh taboraka va taolo shuncha ehsonlar qilgan, shuncha nazrlar qilgan, shuncha niyozlar qilgan mu'minlarni, musulmonlarni, ehsonlarni, nazrlarni qabul etsin. Alloh taboraka va taolo nimani o'ylagan bo'lsalar o'shalar, nimani shar'iy bir maqsadlari bo'lsa, iltijolari bo'lsa, Allohim unga erishtirsin. Inshaalloh hozir ularni duosiga ham o'tamiz. Bu yerda ancha odamlardan iltimos bo'lgan, chiroyli bo'lib jumaolarni o'qiyman deb kelgan, duo qilamiz deb kelganmiz. Qo'llarimizni bir duolar ko'taraylik. Amin. Allohim barchamizdan Allohim mushkullarimizni oson etgin.
hacatlarımızı ravo etgin. Dertlerimizde Allah'ım şifalar bergin, devalar bergin. Hasaten bemarhanelerde, şifahanelerde yatken bu güdey perzentlerimizni, atahallerimiz, anahallerimizde Allah'ım şifayı kamil bergin. İlaha perverdigarım işleri yürüşmezden turgan biraderlerimizni, karzge batıp kagen biraderlerimizi karzlerge necat bergin, işlerge rivaç bergin. Bu işler çıkarışını başlar yetken biraderlerimizi yem, korxonalarga fayzu futuh bergin. Allah'ım baytinga xizmat qilayotgan mu'minlarni, mu'minotlarni xizmatlarini ijobat qilgin. Berayotgan nazr niyozlarini ijobat qilgin. Qancha odam ter to'kyapti, xizmat qilyapti. Allah'ım kuş bergin, quvvat bergin. O'zing hidoyatga boshlagin, yanishtirmagin. Samoviyu arodiyu balolardan asrab qo'ygin. Kecha bu yong'inlarda qancha odam zarar ko'rdi. Qancha odamni xonadoniga, ishchi xizmatchilarini holatlariga hammasi zarar bo'lib qoldi. O'shalarga Allohim sabr bergin. Kecha bir 16-17 yashar yigitcha shu yong'inda olamdan o'tibdi, betta janozalari o'qildi. Allohim ota-onasiga sabr bergin, yaqinlarga sabr bergin. Allah'ım bizge dünyanı yakşiliklerini birgin, ahiretini yakşiliklerini birgin, kıyametinin azabıdan sahlegin. Ve sallallahumma ala seyyidina ve mevlana Muhammedin bi fadlike ve keramike bi rahmetike ya rahmurrahim.